Ziyodaga boshqa qo'g'irchoqlardan ajralib turuvchi noyob, o'zgacha bir kelin tayyorlashga qaror qildi. Onasi bir necha kun ko'p mehnat qildi. Ziyoda maktabdaligida onasi yashirincha ishladi. Maktabdan qaytganda esa hamma narsani yashirib qo'yardi. Ertasiga Ziyoda maktabdan qaytganida uni kutilmagan sovg'a kutib oldi. Shodligidan, xursandligidan onasini quchoqlab o'pib so'radi: "Onajonim, pulni qayerdan oldingiz?" Onasi iljayib javob berdi: "Bu pulga emas, men uni o'zim yasadim." Ziyoda qo'g'irchoqni quchoqlab sekingina dedi: "Bu kelin juda go'zal, nozik va muloyim. Rahmat onajon. Dugonalarim bilan o'ynashga ruxsat berasizmi?" Onasi kulib: "Ha, azizam, ular bilan o'yna." Ziyoda cheksiz xursand bo'lib, dugonalari tomon yugurib ketdi. Dugonalari bunday go'zal kelinni ko'rib hayratda qolishdi. Ulardan biri: "Uning sochlari munchayam mayin, oyoqlari bunchayam bejirim, bundanda ajoyibi yo'q." Ikkinchisi dedi: "Men uni tashqi ko'rinishni haqiqiy Misr malikasi jamolidek qizg'ish yonoqlarini yaxshi ko'rib qoldim." Uchinchisi aytdi: "Ko'zlari shahlo, kipriklari kamon o'qidek." To'rtinchisi aytdi: "Nurxonda 10 ta kelin bo'lsa ham bunaqasi yo'q. Uning ismi nima?" Ziyoda shunday dedi: "Men uni onamni sharafiga Go'zal Malika deb nomladim." Onasi qo'g'irchoq tayyorlashda mashhur bo'lib, bolalar o'yinchoq do'konlarini ta'minlab boyib ketdi. Ana bolajonlar, onani bolaga bo'lgan mehri sababidan ona hunar o'rganishga majbur bo'ldi. Arab tilidan Abdurahmon Safo tarjimasi.